O'tgan asrning eng dahshatli mash'um qatag'oni davrida millatimizning qanchadan qancha ziyolilari yurt fidoilari qurbon qilindi. Aybsiz gunohsiz vatandoshlarimiz orasida xotin-qizlar ham anchagina edi. Xotin-qizlarning qatag'on qilinishi NKVDning 1937-yil 15-avgustidagi qarori asosida amalga oshirildi. Natijada davlat arboblari, jamoat faollari, yozuvchi va shoirlarning ayollari ham sherik sifatida birma-bir qamoqqa olindi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali sizlarga Mahfuza Sherahmetovaning hayoti va achchiq qismati haqida hikoya qilamiz. 32 yoshga to'lgan ilm ma'rifatli Mahfuzani ham zulm mashinasi chetlab o'tmadi. 1938-yil 21 dekabr kuni O'zbekiston SSR jinoyat kodeksining 68-moddasini qo'llab go'yoki erining Turkiston aksli inqilobiy jamiyati asosi ekanligini bilgan holda uning jinoyatlarini yashirgan deb ayb qo'yilib qamoqqa olinadi. Mahfuza Sherahmedova hayoti va uning og'ir qismati. Uning bu kuyga tushishiga nima sabab bo'lganiga o'tishdan avval umr yo'lida unga hamrohlik qilgan insonlar haqida ham ma'lumot berib o'tish kerak. Nasriddin 1908-yili Qoryog'da mahallasida Toshkentning taniqli savdogar boylardan Hoji Ahmadboy Sherahmadboy o'g'li xonadonida dunyoga kelgan. Avval Munavvar qori Abdurashidxonovning boshlang'ich va Rushdiy namuna maktablarida, so'ng Rus tuzem hamda Said Ahroriyning vatan maktablarida o'qiydi. 1922-yil kuzida Nasriddin Sherahmedov qondoshlari Saida va Fuzayllar bilan ko'mak tashkiloti nomidan Germaniyada tahsil olish niyatida yo'lga chiqadilar. Berlinda tezkor nemis tili kursini o'qib tugatish bilan Saida Darmstadtga, Fuzayl esa Shtrelitsga o'qishga ketadi. Nasriddin Sherahmedov 1924-1925-yillari Berlindagi Oliy savdo maktabida o'qiydi. 1925-yili Heidelberg universitetiga o'qishga qabul qilinadi. Biroq 1926-yil yanvar oyida Toshkentga kelishganida uning pasportini olib qo'yadilar. O'qishga qaytishi uchun ruxsat bermaydilar. Nasriddin bunga chiday olmay o'zini otib qo'yadi. Faqat baxtli tasodif
bilangina tirik qolgan Nasriddin 1927 yili Batumi orqali Germaniyaga chiqib ketmoqchi bo'ladi, biroq chegarada qo'lga olinib, 7 oy davomida hibsda saqlanadi. Uni GPU o'ziga yollab, shunday shundan keyingina ozodlikka chiqaradi. Nasriddin Sherahmedov 1928-29 yillarda O'rta Osiyo Davlat Universitetining iqtisod fakultetida o'qiydi. U 30-yildan 1936 yilgacha Samarqandda, Toshkent shaharlarida moliya bo'limlarida ish olib bordi. 1933 yili ikkinchi marotaba yana Kerki shahri orqali Turkmanistondan Germaniyaga chiqib ketishga harakat qiladi. Lekin yana o'sha sovet chegarachilari tomonidan qo'lga olinib, bir muddat qamoqda saqlanadi va dalillar yetishmadi degan bir nima bilan qamoqdan azod bo'lishga erishadi. Biroq endi u davlat ishxonalariga yaqin ham yo'latilmaydi. Shundan so'ng tibbiyot bilan shug'ullanishga kirishadi va tish shifokorligi yo'nalishida o'qishni boshlaydi. Nasriddin Sherahmedov 1937 yil 2 yanvar kuni Toshkent shahri 1 may ko'chasi 80-uchinchi uydan qamoqqa olinadi. 3 yanvarda o'tkazilgan tintuv uni uyidagi pasporti, harbiy bileti, 30 nomdagi nemis tilidagi kitoblari, otkritkalar, 5 nemischa jurnal va 29 nomdagi gazeta xatlanib, o'zi bilan olib ketiladi. Uni ortidan 72 yoshli bo'lgan otasi Hoja Ahmad Sherahmedov va 56 yoshli bo'lgan onasi Hamida Bonu va 29 yoshli turmush o'rtog'i Mahfuza Orifxo'ja qizi va qizlari bo'lgan 10 yoshli Adibaxon hamda 6 yoshli Alfiyalar qon yig'lab qoladilar. 1937 yil 4 yanvar kuni ilk so'roqda tintuvda tortib olingan kitoblari haqida surishtirishadi. 5 yanvar kungi so'roq Berlindagi Turkistonlik talabalar uyushmasi faoliyati haqida bo'ldi. Nasriddin talabalar asosiy vaqtini ilm olishga sarflagani va hech qanday siyosiy yoki josuslik faoliyati bilan shug'ullanishmaganini ta'kidlaydi. Biroq so'roqlarda kun sayin jismoniy qiynoq va tahqirlar orttirib boriladi. 1937 yil 17 yanvarda siz o'zingizni aybdor deb bilasizmi degan savolga Nasriddin 1928 yil fevral oyida GPUga yollanganman. Do'stlarimni yo'q qilinishidan qo'rqib birorta axborot bermagan bo'lsam-da hech qachon vatanimga xoinlik qilmaganman dedi. Va 1937 yil 2 fevral kungi so'roqda uning o'sha 1936 yilni sentyabrida Sattor Jabbor bilan suhbatda o'zbeklar eski shaharga tiqilib qolgan. Toshkent ruslarning shahriga aylanib boryapti. O'zbeklar uchun yangi shahardan uy berilmayapti kabi so'zlarni aytganiga javob beradi. Shundan so'ng ishga 1934 yil 3 oktyabrdagi Asqarxon Polvonovni Andhoy viloyatida Toshkentlik Shokir qori va Sharof qorilar yashaydi. Ular olmos savdosi bilan shug'ullanadi. Nasriddin Toshkentdan ularni mol olib sotishida vositachilik qiladi. O'zim Toshkentda eski Qur'onlarni sotib olganimda Nasriddin ulardan birini 500 so'mga mendan sotib olgan edi degan ko'rsatmasi va 1937 yil 26 yanvardagi Mirza Bobomuhammedovning Nasriddin Sherahmedovga qarshi ko'rsatmalari tikiladi. Nasriddin Sherahmedov tergovni o'sha tezlashtirishni talab qilib bir necha marta ochlik e'lon qildi. Bunga qarshi tergovchilar esa aksincha qiynoq va siquvlarni kuchaytiradi. 1938 yilning 26 sentyabr kuni bir hech narsa qo'shimcha qilmayman. Bu umuman o'zimga ma'lum narsalarni aytdim deb boshqa so'roq berishni qat'iyan rad etadi. 1938 yil 30 sentyabrda birinchi marta to'lagan mo'min bilan yuzlashtirilgan.
unda go'yoki Nasriddin tomonidan shunaqa ko'rsatma berildi deb to'laganga aytilganda u rad etadi va hech qachon o'zining ham Nasriddinning ham Sovet aksil Sovet bir faoliyati yoki bo'lmasa xalqning oldida jinoyati bo'lmaganligini aytib o'tadi. Gaynidinov, Akjigitov va Lisitsinlar tomonidan tayyorlangan ayblov bayonnomasida Nasriddin Shirahmedov Troskichi 1924-yildan Tohir Shokir tomonidan josuslikka yollangan. 1922-1926-yillar davomida Berlinda Mustafa Choqay bilan hamkorlikda aksil Sovet tadbirlari o'tkazgan deb O'zbekiston SSR Jinoyat kodeksining 62-chi, 64-chi, 67-chi moddalari bilan ayblanadi. 1938-yil 9-oktyabr kuni mash'um uchlik yig'ini soat 10:00 dan 10:20 gacha davom etib, Nasriddin Shirahmedovni otuvga hukm etadi va hukm o'sha kuniyoq ijro etiladi. Endi Nasriddinning turmush o'rtog'i Mahfuza Shirahmedova haqida ma'lumot beramiz. Mahfuza 1905-yili Toshkent shahrida davlatmand savdogar Orif Xo'jaboy xonadonida dunyoga kelgan. Mahfuza bolaligidan yaxshi ta'lim tarbiya olib ulg'aydi. Ularning xonadoni Turkiston taraqqiyparvarlari jamlanadigan o'choqlardan biri edi. Otasi go'zal Mahfuzani juda yoshligiga qaramay, Toshkentga kelgan turk harbiy asir zobitlaridan Haydar Shavqiybeyga nikohlab beradi. Haydar Shavqiy o'sha vaqtda yoshlarga ilm berib, ko'pchilik taraqqiyparvar yoshlarning eng sevimli ustoziga aylangan edi. Mahfuzani 1920 va 1922 yillari Haydar Shavqiybey bilan kechgan hayoti uni eng baxtli saodatga ko'milgan davri edi. 1922-yili Haydar Shavqiybey to'satdan GPU tomonidan hibsga olinadi. Mahfuza turmush o'rtog'i ortidan qidirib, hatto qamoqqa olinish sabablarini so'rab bir necha marotaba GPU idoralariga qatnaydi. Biroq ularni uchrashtirishga yo'l qo'yishmadi. Aksincha uni Turkiyaga chiqarib yuborish haqida xabar berishadi. Shundan so'ng Haydar Shavqiybey haqida na bir xabar, na bir so'z bo'ldi. Mahfuza ayollar tibbiyot bilim yurtiga o'qishga kiradi. Shu vaqtda taqdir taqozosi bilan u yana bir Toshkentni taniqli xonadonlaridan bo'lgan, azaldan o'zi tanish bo'lgan oilaviy Najmiddin Shirahmedovning nazariga tushadi. Munavvar qori Abdurashidxonov majlislarining doimiy ishtirokchisi bo'lgan, Toshkent jadidlarining eng yirik homiylaridan bo'lgan Najmiddin Shirahmedov ayni paytda elning nazariga tushgan bir saxiy tadbirkor sifatida ham mashhur edi. Said Nasir Mirjalilov tashabbusi bilan tashkil etilgan Turkiston o'rtoqlik jamiyatida ish olib borayotgan Najmiddin Germaniyada o'qiyotgan o'sha singlisi Saodat ukalari Nasriddin va Fuzayllarni Moskva, Peterburg, Baku shaharlarida o'qiyotgan boshqa yuzlab o'zbek talabalarini yotoq iqtisodiyot muammolarini hal etish bilan ularning o'sha orasida yemak yoki kiyinishda vujudga kelayotgan bir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa borib o'zi tuzatib kelar edi. Ota kasbi savdogarlik bilan shug'ullanib, Moskvada, ichki Rossiyaning ko'plab shaharlaridagi o'sha savdo uylarida savdo ishlarini amalga oshirar, daromadning asosiy qismini esa o'sha Turkistonni taraqqiyoti uchun harakat qilayotgan, o'qiyotgan Moskvadagi, Bakudagi, o'sha Peterburgdagi talabalarni demak homiyligiga sarf etar edi. Najmiddin va Mahfuzalar oilasida 1925-yili qizlari Adiba tug'iladi. 1926-yildan taraqqiyparvarlarning homiysi sifatida Najmiddin ham ta'qib va ta'ziqlarga uchray boshladi.
Turkiston o'rtoqlik jamiyati faoliyatiga chek qo'yildi. Do'konlari, omborlari, mollari bilan musodara etilib, barcha a'zolari ishsiz qoldirildi. Najmiddin Shirahmedov 1929-yilning noyabrida Munavvar Qori Abdurashidxonov ishi yoki Milliy ittihod degan bo'xton asosida hibsga olinadi. Shundan bir ko'ngilsiz onlarda 1930-yilda ikkinchi qizi Alfiya tug'ilib, mahfuzi biroz chalg'idi. Ko'p o'tmay el orasida Najmiddin Shirahmedovning ham oliy jazoga hukm etilganligi to'g'risida xabar tarqalib ketadi. Taqdirga tan bergan mahfuzi Toshkentdagi ikkinchi aptekada sotuvchi bo'lib ishlay boshlaydi. 1934-yili Nasriddin otasi Sharahmat boyning maslahati bilan akasini bevasi Mahfuzaga o'ylanib, uni farzandlariga otalik qiladi. Ko'p o'tmay Mahfuzani tasfiyasi bilan tish shifokorligi bilim yurtiga o'qishga kirib, shu yo'nalishda faoliyat olib borishga kirishadi. 1937-yil 29-sentyabr kuni Mahfuza Sharahmedova qamoqqa olinadi. 12 go'dagi 12 yoshli Adiba va endigina 7 yoshga to'lgan Alfiya to'g'ri bolalar uyiga yo'llanadi. Uzoq vaqt Mahfuza bilan hech kim gaplashmaydi. U hibsda nimaga tutib turilganligini ham anglamas edi. Boshiga tushgan fojialarni eslab ado bo'lar, go'dak qizlarining ahvolini o'ylab aqldan o'zar edi. Yagona so'roqda otasi Toshkentning 4-chi mavzesida 20 dan ortiq uy va mulklarga ega birinchi gildiya savdogori bo'lgani o'zini mashhum qismati haqida hikoya qiladi. Shundan so'ng Nasriddinning aksin inqilobiy faoliyati haqida hech qanday ma'lumotga ega emasligini ta'kidlaydi. Haqiqatan aslida Nasriddinning ham hech qanday aybi yo'q edi. Biroq uning qamoqxonada saqlanishi Nasriddin uchun bir garov edi xolos. Manfur tuzum yaratgan mal'un nusxalar o'zlarining jirkanch maqsadlari yo'lida har qanday insonni mahv etish uchun noinsoniy qiynoqlarni qo'llashga, har qanday tubanliklarga borishga tayyor edilar. 1938-yil 9-oktyabrda Nasriddin Shirahmedov otib tashlangach, aslida endi garovda bo'lgan Mahfuzaxonga nisbatan ham ayblov e'lon qilishadi. Bunda 1908-yilning 21-dekabr kuni Jinoyat kodeksining 68-moddasini qo'llab, go'yoki o'sha erining aksil inqilobiy tashkilot a'zosi ekanligini yashirdi deb bahona qilishadi va 39-yilning 3-yanvarida Mahfuzaxon ishi ko'rib chiqilgach, uni ozod qilishga qaror qiladilar. Mahfuzaxon Shirahmedovaga ozodlikdan oldin boshqalar qatorida o'sha tergov paytida qo'llanilgan qiynoqlar haqida, berilgan savol haqida hech kimga aytmaslik va hech qachon gapirmaslik haqida xat yozdirib olishadilar. Shundan so'ng ham shoshilmadi. 1939-yilning 3-fevraliga kelib, yoshligidan, go'zalligidan, sog'lig'idan, umuman qadr-qimmatidan o'sha ayrilgan Mahfuzaxon sho'rolarning do'zax turmasidan chiqishga muvaffaq bo'ladi. Nasriddin Shirahmedov ishi qayta ko'rilganida ishda jinoiy asos sifatida ko'rsatilgan holatlarning birortasi tasdiqlanmadi. Jumladan Bobo Muhammedov, savdogar, Solih Mirzayev, Isoq Alimov, polvon nomli kimsalarning birortasi topilmadi. 1933-yilda Nasriddinning Kerkaga borib chegaradan qochmoqchi bo'lganligi voqealarini tekshirish maqsadida 1956-yilda 13-noyabrda Toshkent shahridagi kabel zavodi ishchisi Abduqodir Muhammedov qayta so'roqda o'zining hech qachon Kerkaga bormagani va Nasriddin Shirahmedovni umuman tanimasligini aytadi. Nasriddin Shirahmedov 1957-yil 3-oktyabrda Esir Oliy sudi tomonidan oqlandi. Xushxabar 1957-yilning 14-oktyabrda Toshkent shahri Gogol ko'chasi 3-uy 24-xonadonda yashovchi uni turmush o'rtog'i Mahfuza Shirahmedovaga yetkaziladi. Va 1957-yil 27-noyabrda
Mahfuza ayaga yana bir qog'ozga imzo chektirishadi. Qarang, unda o'zini Sovet davlatiga hech qanday mulki va ma'naviy da'vosi yo'qligini yozadi. Men Akbarova Lola Chingizovna, adamlar Shirahmatboylarni avlodidan chiqqanman. Bizning avlodimizda jadidlar, dodalarim bo'lgan. Najmiddin Shirahmatboyni o'g'illari Nasriddin, Fuzail va Ismoiljon. Bizning avlodimizdan 5 ta odam Germaniyaga o'qishga ketishdi. Birinchi bo'lib Najmiddin Shirahmatboyni Ahmad Xo'jayinni o'g'illari ketdilar. Lekin Saida Shirahmedova sinilari 13 yoshda olib ketdilar Germaniyaga. Lekin undan ketimdan Fuzail bilan Ismoil Nasriddin bilan ular 5 ta odam Germaniyaga o'qishga ketishdi. Mani buvim Saida Bonu Oktay juda ham tarbiyali, ko'yni keng bo'lgan odamlar. 29-yilda Najmiddin dodamni qamoqqa olishdi. 31-yilda Minavar qori bilan 22 jadidlar bilan otib qo'yishdi. Najmiddinning ayollari bizaga kelin bo'lib tushuvdi. Adamga ikkinchi ona bo'luvdilar. Mani Mahfuzaxon buvimlar Arifxo'jani qizlari bo'lganlar. Eng katta qizlari. O'sha ham Arifxo'jani bizneslarini, Shirahmatboyni bizneslarini erlari Najmiddin hammasini olib yuruvdilar. Najmiddinni otishganda Nasriddinga 34-yilda buvimlar erga tegdilar. Ikkita farzand ko'ruvdilar Najmiddindan. Mani ammam Adipam va Alfiya apam. Ikkita qizlari bilan lekin qamatvorishdi buvimni, Mahfuzaxonni. Hamma narsalardan, ko'chalardan, binolardan atkaz qilasan deb qo'yvorishdi. Qo'yvorganda Pervomayskiy ko'chada katta domimiz bo'lgan. O'sha domni sindirib, boshqa qarindoshlari uyni olishuvdi. Lekin Adipammi, mani buvam Xomida bibi va Ahmad Hoji dodalarim uylariga Tizikopga olib kelib, o'sha yerda birga yashagan biz. Adipam, Alfiya apam, Mahfuzaxon, adamlar Chingiz akam, Ahmad Hoji, Xomida bibi, Masudaxon, hammamiz bitta hovlida yashagan biz. Endi men juda ham xursandman. Mani adam shuncha yil shu dokumentlarni, shu avlodimizni ko'tarib arxivlardan, Moskvadan arxivlardan 90-yilda Turkiyaga borib, qolasini Saida Bonu Oktayni topib, butun arxivlarni Toshkentga olib kelganlar. Endi men davom etyapman. Xudo xolasa kitobim chiqadi. Hamma rasmlarni, butun avlodlarimizni, butun qanaqa yashaganini, qanaqa otishganini, kim qanaqa bolalari bor, avlodlarimizni kitobini xudo xolasa bu yil oxirigacha yozib beraman. Qatag'on davrida qamoqqa olingan barcha ayollarning bolalari, hatto chaqaloqlari ham tortib olinib, yetimxonalarga topshirilgan. Hatto ayrim bolalar
sovuq yer to'lalarida saqlanganligi haqida ma'lumotlar ham bor. Bolalarning aksariyati kasallikka chalinib shu yerda vafot etgan. Bu qismat har qanday didasi qattiq odamni ham jumbushga keltiradi. Mahfuza Sherahmedova ham ana shunday qismatga guvoh bo'lgan jafokash ayollardan edi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.